Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ad-Dersu Sadisu 6. ders tarkibi bilen tanışamız. Huwa tilmizun. U okuvçi. Huwa ismi işara bo'lganligi uchun muttada. Muttada raf o'qilardi. Bu fathaga mabni bo'lganligi uchun mahallan raf deb aytamiz. Tilmizun xabar, mubtadoning xabari raf o'qilyapti, raf alomati zamma ko'rinib turibdi. Keyingi gapimiz al farosu yarkudu. Ot yuguryapti. Al farosu birinchi ism kelganligi uchun mubtado raf o'qilardi, raf alomati zamma, demak to'g'ri. Yarkudu muzori fe'li. Fe'li muzori fe'lga har doim fa'il kerak. Fa'ili huwa ichida bekinib turibdi. Fe'l fa'ili bilan qo'shilib fe'li jumla fe'liya mubtadoga xabar. Ot yuguryapti. Xo'p, bu yerda ham endi xabar raf o'qilish kerak edi. Raf alomati manba zammami deyilsa, yo'q, unday emas. Jumla bo'lganligi uchun jumla mahallan raf o'rinda turibdi deb aytamiz. Tushunarlimi? Nega unda fe'l zammali o'qilyapti deyilsa, oldidan nasb qiluvchi va jazm qiluvchi adovatlar kelmaganligi uchun. Davom etamiz. Aynal muhru. Toychoq qayerda? Gapni egasi toychoq bo'lganligi uchun, demak, mana bu mubtado. Bu kechikib kelyapti, muakhar deymiz. Ayna ismi istifhom, bu xabar bo'lib kelyapti. Arab tilida so'roq almoshlari doimo birinchi kelishni, birinchi bo'lishni talab qiladi. Shuning uchun birinchilikni beramiz. Shuning uchun xabar muqaddam deyiladi. Xabari muqaddam. Oldin kelgan xabar va kechiktirilgan mubtado. Keyingi gapimiz mata taqra'u. Qachon o'qiysan? Birinchi tarjima qilib olamiz har doimgidek. Demak, bu yerda fe'l kelganligi uchun mata qachon, qachon bo'lganligi uchun zarf zamon. Zarf zamon ish harakatni o'rin paytini, bu yerda zamonini, paytini bildirib kelyapti. Taqra'u fe'li muzori. Fa'ili anta ichida bekinib turibdi. O'qiysan. Mana bu t'dan bilib olyapmiz. Taqra'u. Agar o'qiydi bo'lganida yaqra'u bo'lardi. O'qiyman bo'lganida aqra'u. O'qiymiz, naqra'u bo'lardi. Demak, mana shu bitta t'ni o'zi ko'rsatib turibdi. Ana keyingi gapimiz aynal baqaratu fiddari. Sigir qayerda? Hovlida. Gapni egasi sigir, demak mubtado. Keyin kelgani uchun muakhar, kechikib keldi. O'zi birinchi kelish kerak edi. Ayna istifhom bo'lib birinchi kelyotgani uchun buni xabar muqaddam deymiz.
Ana. Hovlida fi harfi jar. Dari majrur. Jar alomati kasra. Jar majrurga doimo mutaallaq kerak. Bu jumlada fe'l yoki fe'l ma'nosini bildiruvchi biror narsa bo'lmaganligi uchun taqdirda kana bor deb e'tibor qilamiz. Ya'ni sigir qayerda desa, hovlida edi. Men bilganimda hovlida edi. Men qaraganimda hovlida edi. Jar majrur mutaallaqi kana fe'liga bo'ladi. Ana endi jar harfi kirgan jumla shubh jumla deyiladi. Shubh jumla baqara sigir muannas bo'lganligi uchun hiya degan mahzuf tushirib yuborilgan mubtadoga xabar bo'lyapti. Xabar. Demak, mana shubh jumla. Shubh jumla xabar. Mubtadosi hiya tushirib yuborilgan. Nima sababdan tushirib yuborilgan? Chunki savolda bor. Uni yana qayta aytish shart emas. Keyingi jumla anta tafhamu darsa ya sa'idu. Ey Said, sen darsni tushunyapsan. Anta bu kishilik olmoshlaridan arab tilida ismga kiradi, shuning uchun mubtado. Mubtadomiz raf o'qilish kerak edi, mahallan raf deb e'tiborga olamiz. Tafhamu fe'l muzori fa'ili anta ichida bekinib turibdi, mustatir. Ad-darsa maf'ul bihi. Maf'ul bihi ish uni ustiga tushgan narsani yoki kishini bildiradi, kimni nimani so'roqlariga javob bo'ladi. Ya harfi nido. Bu harflardan vazifasi nido, chaqiruvchi harf. Ey deb. Sa'idu munodo. Shu joyda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. O'zi ismlar Faridun, Sa'idun tanvin olsa, chaqirganimizda tanvin tushib qoladi. Ya Sa'idu bo'lib zammaga mabni bo'lib qoladi. Xuddi o'zbek tilida dostonu deb chaqirsa nu bo'lgani kabi. Chunali deb eslab qolamiz. Ana endi mubtadoga xabar kerak. Xabarimiz fe'ldan boshlab oxirigacha jumla fi'liya. Fi'li jumla, ha? Xabar. Ya'ni xabarul mubtada. Mubtadoning xabari bo'ladi. Ana keyingi gap. Anta tanamu ala sariri. Sen kravat ustida uxlaysan. Anta zamirlardan, zamirlar ism hisoblanadi, shuning uchun mubtado, tanamu fe'li muzori, fa'ili ichidagi anta. Arab tilida fa'il doimo fe'ldan keyin keladi. Anta desa buni tushunish kerak emas. Ala harfi jar, sariri majrur, jar alomati kasra ko'rinib turibdi. Jar majrurga mutaallaq kerak. Jumlada yonida fe'l turibdi. Mutaallaqi mana shu fe'lga bo'ladi va
fe'lden başlar. Demek cümle-i fi'liyye. Haber bo'ladi mubtadoga. Keyingi cümle. Ta'ala huna ya karimu. Ey karim, bu yerga kel. Ma'nosidan ma'lum bu ismi fe'li amr. İsmi fe'li amr. İsmi fe'l deganini aytuvdik, ma'nosi fe'l, lekin fe'lni alomatlarini qabul qilmaydi. Fa'ili anta mustatir, huna bu yerga, zarfi makon bu ish harakat makonini bildiryapti va zarflarga ham mutaallaq kerak. Mutaallaqi ta'ala fe'li, ya'ni mana shu ta'ala fe'lini makonini bildiryapti. Fe'l degani ish harakat degani. Ya harfi nido, harf va karimu munodo. Mana shu bilan 6-chi dars nihoyasiga yetdi. Qolganlari shunga o'xshash, o'tgan jumlalarga o'xshab tarkib qilinadi.